Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan mazali baliq retsepti bilan bo'lishaman. Ya'ni marinovkasini o'rganmasangiz, xohlagan balig'ingizga foydalansangiz bo'ladi. Manda snapper balig'i, xohlasangiz sazan yoki boshqacha turdagi baliqlardan foydalansangiz bo'ladi. Agar menga o'xshab shunaqa butun tayyorlaydigan bo'lsangiz, yaxshilab yuvib, tozalab bo'lganingizdan keyin o'rtasini ham ochib olinglar, shunda zo'r pishadi. Bu yerda har xil ko'katlar sosinglar bo'ladi. Menda ukrop, kashnich, chesnon maydalab so'ganman. Limon suvidan soldim va oddiy suv solib yaxshilab aralashtiraman. Solish esilidan chiqmasdan tuz solib aralashtirib chetga olib qo'ydim. Bu yerda sousini tayyorlab olamiz. Bu yerda ham ukrop, kashnich, chesnok, chesnokni maydalab sovurasizlar va shakar, bir choy qoshiq shakar soldim. Tabga ko'ra tuz solasizlar va shunaqa tomatdan foydalaninglar, juda ham mazali bo'ladi. Sizlarga ko'rsatib o'taman. Agar bunaqa tomat soki bo'lmasa, oddiy tomat pastasini solib, suv solib tayyorlab olsanglar ham bo'ladi. Bu yerda yog'ni to'ldirib solib, qozoningizni yaxshilab baland olovda qizdirib olasizlar va baland olovda solasizlar baliqlarni va solganingizdan keyin o'rta olovga solib, orqaldini qizartirib, ichlari ham yumshab ketgandan keyin ovurasizlar. Baliqlar bilasizlar, tez pishadi. Bu baliq ham juda ham tez pishadi. Ichlarigacha yumshab ketgan. Mana tayyorlagan haligi ko'katli sousimizni endi ustidan solamiz. Bu baliqlarga umuman tuz solinmagan, shu sousini o'zi yetadi. Bu ko'katli sousi baliqni issiqligida solib aralashtirib olasizlar, juda ham mazali bo'ladi va yoniga shunaqa tomat sokimizdan solib, mazza qilib yeb olamiz. Hammaga yoqimli ishtaha.